Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun judayam mazali va og'izda eriydigan qovoqli somsa tayyorlaymiz. Xamiri ham qat-qat va kumur-kumur bo'lib chiqadi. Buning uchun bizlarga ekraningizda ko'rib turgan masalliqlar ketadi. Birinchi ishni xamir qilishdan boshlaymiz. 500 gram unga 1 dona tuxum, yarim osh qoshiq tuz, 1 osh qoshiq o'simlik yog'i, 1 osh qoshiq sariyog' yoki margarin solib xamir qilishni boshlaymiz. Masalliqlarni ozroq aralashtirgandan so'ng yarim stakan suv solib o'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz. Xamir qorib bo'lgandan so'ng yaxshilab pishitamiz. Pishitib ishlov bergandan keyin bo'laklarga bo'lamiz. Men 10 ta bo'lakchaga bo'ldim. Zuvolachalar yasab 10-15 daqiqa dam oldiramiz. 10-15 daqiqadan keyin har bir xamirni qo'lda yoyishni boshlaymiz. Yoyish davomida bizlarga eritilgan sariyog' kerak bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, sariyog'ga qo'limizni tekizib xamir yoyamiz. Yupqa qilib yoyib bo'lgandan so'ng yana ustiga sariyog' surtamiz. Endi ko'rib turganlaringizdek xamirni to'rtburchak shaklda yig'ib chiqamiz. Har bir qavatiga sariyog' surtishni unutmaslik kerak. Mana xuddi konvert kabi taxlanadi. Har bir qatoriga sariyog' surtiladi. Barcha xamirlarni shu usulda tayyorlab olamiz. Barcha xamirlarni shu usulda tayyorlab bo'lgandan so'ng 10 daqiqaga yana tindirib qo'yamiz. Ungacha nachinka tayyorlaymiz. Buning uchun 3-4 bo'lak qovoqni qirg'ichning katta tishidan chiqarib olamiz. Endi bunga 2 dona mayda to'g'ralgan piyoz, tabga ko'ra tuz, murch, qovoqning shirin achchiqligiga qarab shakar solinadi va yaxshilab aralashtiriladi. Endi xamir yoyishni boshlaymiz. Iloji boricha to'rtburchak shaklda yoyishga harakat qiling. Unchalik yupqa qilib yoymaymiz. O'rtacha qalinlikda yoyiladi. Yoyib bo'lgandan so'ng xamirning bir chetiga 1 osh qoshiqdan oshqovoqli nachinkadan solamiz va qolgan chetini yarim santimetrlikda qilib kesib chiqamiz. E'tibor bering, oxirgacha kesilmaydi. Endi sekinlik bilan o'rashni boshlaymiz. Qovoqning suvlari chiqib ketmasligi uchun chetlarini mahkamlab, xuddi rulet kabi o'rab chiqamiz. Mana endi qayirib, cho'p yordamida mahkamlab qo'yamiz. Mana juda ham chiroyli chiqadi. Barcha xamirlarni shu usulda tugib olamiz. Barcha somsalarni tugib bo'lgandan so'ng ustiga tuxum surtamiz va xohishga ko'ra kunjut sepamiz. Qizib turgan duxovkada 175 daraja issiqlikda 40-45 daqiqa davomida pishirib olamiz. Mana juda ham chiroyli somsalar tayyor bo'ldi. Juda ham mazali va xamiri kisir-kisir chiqadigan somsalardan biri. Albatta tayyorlab ko'ringizlar, sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Agar manzur kelgan bo'lsa, like bosishni, izoh qoldirishni va kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat.
Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.